Dunyoda hamma yaxshi ekan, hammadan amma yaxshi ekan. Ammalar yurak naqshi ekan, ammani bori yaxshi ekan. Tarozini bitta pallasida hamma bo'lar ekan, bitta pallasida amma bo'lar ekan. Har bir so'zi ilmoqli bo'lsa ham, nonushtasi qaymoqli bo'lsa ham, achitib gapirsa ham, sasitib gapirsa ham, dunyoda mingta tilla xola yaxshi ekan, mingta tilla xoladan uzuqara bo'lsa ham amma yaxshi ekan. Do'zaxi jiyani do'zaxdan amma olib chiqar, hech kim hisobini bermaydi ekan. U tildan tilga ha hammayam teng, hammayam teng bekor gap ekan. Bitta ammani ziyorat qilib kelsa, yetti jannatni biri ochilar ekan. U tilda ham tilga ekan, ha hammayam teng, hammayam teng deb. Hammangga bitta ammam teng degan ma'no bor deydi uyda. El olamga arziydigan ammam bor. El olamga arziydigan ammam bor, olam olam taniydigan ammam bor. Ha, qiling. Gar sog'insam suyunadigan ammam bor, ammam bor. Otam hidi kelur unda ammam bor. Gar sog'insam suyunadigan ammam bor, ammam bor. Otam hidi kelur unda ammam bor. Mening ammam ammalarni sardori bo'lgan edi otamning xaridori. Mening ammam ammalarni sardori, sardori bo'lgan edi otamning xaridori. Omon bo'lsin ammajonim boshlari, to'kilmasin qora ko'zdan yoshlari. Men tilayman iymonu bardoshlarni, o'ziga ko'p bino qo'ygan ammam bor. Otam hidi kelur unda ammam bor. Amma desam yurak bag'rim yashnaydi. Otam endi jannatlarda yashaydi. Mening ammam ammalarni sultoni, sultoni bo'lgan edi otamni xaridori. Omon bo'lsin ammajonim boshlari, to'kilmasin qora ko'zdan yoshlari. Men tilayman iymonu bardoshlarni, o'ziga ko'p bino qo'ygan ammam bor. Otam hidi kelur unda ammam bor. Shunaqa ammalar ulug' zot bo'lar ekan. Xolalar ham aziz bo'lar ekan, xizmatlari mayiz bo'lar ekan, toshoynaga qaragan xola bo'lar ekan, gajjaylarni taragan xola bo'lar ekan. O'ng barmog'i kumushdan xola bo'lar ekan, hech bo'shamas yumushdan xola bo'lar ekan. Bozor ucharga yugurgan xola bo'lar ekan, sarpolarni chertib chertib qidirgan xola bo'lar ekan. Savatlarni toptirgan xola bo'lar ekan, yuzoshiga ottirgan xola bo'lar ekan. Bunday inson yagona ona o'rniga ona xola bo'lar ekan. Dunyoda mingta xola yaxshi ekan, ashaga mingta xoladan bitta zuqara bo'lsa ham amma yaxshi ekan. Yashang.